payg'ambarimiz muhammad mustafa sollallohu alayhi vasallam aytadilarki do'zax ahliga eng birinchi azob ochlikdan bo'larekan nihoyatda qornilari ochqar aç, ekanki endi nima bo'lsa kemirsam nima bo'lsa yesam deb dod deyishar ekan olloh taolo o'shalarni ochlik azobida qiynab turib ularga bir o'tni berar ekan u o't sahroda o'sar ekan mabodo tuya bilmay yeb qo'ysa tomog'iga tiqilib o'lar ekan o'shanaqa zaqqum bo'lgan o'tni berilar ekan shuni yeganda tomoqlari tiqilib suv deb chanqab dod deyishar ekan ana o'sha dod deb chanqoqqa chidomay endi ochlik u uyoqda tursin endi suv suv deb qolishdi shunda olloh taolo qon iring fasodlarni ichkizishlikka ularga buyururkan mana shunday bir azob u tanani boshqani azobini qo'ying bu azobni mana shu azobni o'zi dahshatli azob bo'lar ekan shunda nola qilib yurakni ezib dod deyisharekan shunda olloh taolo aytarkan yetmish yil umr berdim qirq yil ellik yilmi yuz yilmi tanimading yeding nozi ne'matimni kiyding nafas <Nepes> olding havoyimdan quyoshi nuridan foydalanding nechi yuz million ne'matni a'zoyingni o'ziga berdim nechi yuz ming million ne'mat alloh taoloni egamiki a'zoyimizda shuni shukrini qilmading bir qatra suvni shukrini qilmading uni qayta xudo yo'q deding xudoga ishonganlarni ustidan kulding masxara qilding piyolada aroqni olib qo'lingdan kelsa qilganingni qil deb qo'rqmasdan aroq ichding ollohni harom qilgan narsasini qilish man xudodan qo'rqmayman degan ma'no chiqazishgan olloh qilma deb turibdi endi qilgani olloh bilan g'azotga chiqqandaqa qiliq qilgan bo'lar kan san ichma deding man ichaveraman mana bir inson o'g'liga mana bu ishni qilma desa qilaman deb tursa o'sha o'g'ilni ota nima qilibyuboradi qarg'a yuboradi qo'lidan kelsa har narsa qiladi eki parvardigori olam yo'qdan bor qilgan zot sizni shu haromni ichma shu ishni qilma deb turgan bir paytida shu ishni qilmoqliq albatta bu o'zini alloh taoloda qudratidan qo'rqmasligini namoyon qilgan bo'ladi ana yani so'ng shunday nolalardan keyin alloh aytarkanki endi men ham sizni nolangizni eshitmayman endi Men ham endi eshitmayman sizlarni ustingizga azob ustiga azob bo'ladi so'ng hammasini dodi faryodi hayvon ovoziga aylanar ekan azobni qattiqligidan itdaqa itdaqa uvillavorarkan cho'chqadaqa chinqirvrarkan eshakdaqa hangravorisharkan otdaqa kishnaarkan dovzax azobini qattiqligidan badanga eritilingan qurg'oshin quyilganda haromga qaralgan ko'zlariga mil toltirganda to'ng'izdaqa chinqir chinqir qilyuboradi otdaqa qishnabyuboradi badanlari tikonlar bilan kesilganda irin qon irimlar ichkezilganda eshakdek angraoradi inson bu azobdan shuning uchun bu xalq bu do'zax bilib g'iybat qiling bilib araq bilib harom narsalarni qiling bu narsalarni esdan chiqarmang do'zaxda dahshatlik azob bor nihoyatda dahshatli azob bor hazar qiling hazar qiling gunoh qilishlikdan tavba qiling dovzaxga kirmoqlikdan bilib bilmay qilgan gunohlarga xudodan istig'for aytib tirik paytida namoz